Sarpa yig'ayotgan, o'zini sevadigan qizlar bu videoni ko'rishi tavsiya qilinmaydi, chunki narxlarni eshitib hammasi novvoyga keladi. Qizlar, shok bo'lasizlar. Mana shu новинка sprey, losyon, body washlarimizni naryoqda organik liniya deysizlarmi, qizlar, qaranglar. Jasmin, liliyali mana bu новинка losyonlar shunaqa shirin hidlari, sevib qolasizlar bularni. Buniyam shunaqa asal, mana bu ham shirin, lekin shunaqa легкий летний, shunaqa zo'r variant. Pure Seduction летний varianti, легкий variant. Qizlar, sevasizlar, sevasizlar bittada. Losyonlar ham bor, Aqua Kiss deysizlarmi, hammasidan bor. 165 000dan narxlari. Atirlarimiz ham oxirgi partiyasi keldi, saytida ham qolmagan уже. 50 millilitr Bombshell buket atirlarimizni 50 millilitri 450 000, qizlar. 10 millilitr подарка qilmoqchi bo'lsanglar yoki hidlarni ko'rmoqchi bo'lsanglar, 130 000dan olsanglar bo'ladi. Narxlari shunaqa shokolad. Body washlar ham hammasi 165 000dan. Shoshilib zakaz berib olinglar.